Assalamu alaikum aziz dostlar, siz BetGames kanalını tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish tugmachasini bosib qo'ying, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomiz yoqsa like bosishni ham esingizdan chiqarmang. Xullas do'stlar, bugun biz Win-Win kontorasidamiz va bunda promokodimiz Estonia1. Ro'yxatda o'tayotgan paytingiz promokod degan joyga Estonia1 promokodini kiritsangiz, sizga birinchi depozit uchun 100%, ikkinchi depozit uchun esa 50% bonus qo'shib beradi. Va biz keyingi hafta dushanba yoki seshanba kuniga rozikirish ko'ramiz. Albatta bu kommentariyada aniqlanadi. Shu sababdan aktiv bo'lib turib, layklarni bosib, komment yozib qoldirib turamiz. Asosiy obuna bo'lib qo'yamiz. Keyingi hafta unga ham hech narsa qolgani yo'q. 3 kun, 4 kun qoldi. Shuning uchun iloji boricha har bitta videoga kommentariy yozib qoldiringlar. Biz o'yinga qaytamiz. Hisobimizda 500 ming so'm pulimiz bor va uni qo'ldan kelguncha 2-3 barobar qilishga harakat ko'ramiz. Win-winni yoqqan tarafi bu boshida Linebet qanday chiqqan bo'lsa, bu ham shunaqa o'yinlar yumshoq Linebetga o'xshagan. Hozir Linebet o'zgargan, bu uning kopiyasi, past kopiyasi, sal bir rangi farqi, rangida farq qilmasa o'zidek. Davay, biz boshlanishga scratch card bilan bo'lsamiz. O'yinlarning yumshoqligini ko'ramiz. Davay. Boshlanishiga уже 600 ming so'm urib qo'ydik. 100 ming so'm foyda. Endi bu yoqiga olib qo'ymasa bo'ldi. Bu semirtirish dardida hozir bu berish kerak. 2 koeffitsient. Yo'q, 40 ming so'mdan bo'lsayapmiz. Boshida bitta berdi, quvontirdi va yana 360 ming so'mga tushib qo'yapmiz. Vay bala. Maqtab turgan joyda tushib qo'ysa. Hop. Yo'q yana. Yana yo'q. Telekomdan xabar keldi. Vay vay, bu ko'tni qaranglar, bu ham ko't so'rab qoldimi? 4 кайсенда, ну, бізаны, ой, вай, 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 молодцы, молодцы, 600 мин сон уже пулымыза, 2 барабар болды, 1 миллион, 40 мин сон болды. Четки, я пулышым гранамас. Кенге ойнамыза, нымай қыламыза, кенге ойнамыза, гейм сатысы мына көрамыза, мұндай гейм сатысы не жүдде ам көп вақты ойнайды, видео чозылып кетіп қолады. Sababdan biza nima o'ynaymiz? Nima bilan kristal o'ynab ko'ramiz. Kristal o'yini ham normalni o'yin, lekin dagon ko'p bo'ladi degan umiddaman. Dagon bo'lsa, YouTube ham chotki bo'ladi. Shu sababdan 10 mingdan bo'lsamiz. Har 5 tada dagon, dagondan keyin 3 tada dagon bo'lib ketadi. Manday summa oshib ketib qolmasa agar. 21 ming so'm boshqatdan 5 marta bo'lsamiz. 1 2-ta va 3-ta 4-ta da oshib ketdi. 5 kaysen berdi. 1 2 3 5 4 va 5. Dagon 20 mingdan. Endi 3-ta da dagon bo'lib ketamiz. Oshib ketib qolmasa. 3-ta da dagon bo'lib ketadik. Ikkinchisida ham yo'q va 3-uncisida 4 kaysi. A pulimiz qaytsa, u qizil ham bor ekan. Malatsi. 16 ming so'm. Pulimiz qaytdi. Sababdan qaytamiz bizlar ham, bo'lmasa bermay qoladi. 36 ming. Yutug'ini ko'rib tursizlar, kristal shunchalar yutug' beryapti. 16 ming. 1 2 Vay, vay, yo'q ekan, yo'q ekan. Bitta roza tushib bersa tamomdi. Vay, suka. Suka ko't qildi. 10 kaysen berdi-ku bu bilan. Bermasligi mumkin edi. Ну, давай. А, bu podetni natonamoqchi edim. Mayli, endi ham poker bosib ko'ramiz. Bunda ham bir 50-75 chiqmasmikan? Ko'p vaqtdan beri o'xshaganimiz yo'q. Bitta qilamiz ham bunda ham. 10 mingdan ketdi. Boshlanishiga 5. Yine 5. 2 marta 5 berdi. 1 kaysen, davay dagon.
20 mingdan 1 2 3 davay dagon 1 2 va bitta ur vay bilan yana shu sizga berdim yedirmoqchiman o'sha. Yana dagon so'radim, bilad 5 qaysi. Dagon bos sherik ekan davla. Mayli. Xo'p, dagon 20 ming 2 3 har uchtada dagon nima qilar ekan davla? 1 qaysi? Yep, bilad 5 qaysi. 1 million 551 ming. Yutuqlarni ko'rib turasizlar. Chotki bilad, mana yerda 8 bo'lsa, 75 qaysi bo'lib ketar ekan. Xo'p, endi podetnat bosib 2 million qilsak, o'yinimizni tugatamiz. Soddagina. Davay 25 dan bosamiz unda. 25 ga o'rganib qo'yganmiz bizlar. 2 tada yo'q, 3 tada yo'q, 4 tada yo'q. Ey, nima bo'ldi senga? Ey, sharmanda qilma, bular bitta yana 25 dan bosaylik. Malatsi, davay. 1 2 3 yaxshi. 3 4 va 5. Malina bitta bosamiz. Yosh, berib qoldi. 3 4 5 6 ni ham bosamiz. 50 mingdan 1 2 3 ni yo'q, 100 mingdan. Yaxshi. 1 2 3 4 va 5 dagon 50 dan 3-da bor. Yana bitta chiqsa boshqa o'ynayveramiz. Xo'p, yana bitta bo'lsamiz mayli. Ketdi 50 dan. Yo'q, 100 dan millat. Davay. 200 dan davom ettiramiz. Mayli, yana bitta bo'lsaydi. U yep bo'ldi. 2 3 4 va 5 2 3 100 dan yana vay bermadi 200 dan vay suka men shunda bermasa ko't bo'lganimizda bular vay ko't bo'ldik ko't oldik bular ko't bo'ldi ko't bo'ldi 106 hammasini qo'ysam bor ekan bular 106 balkim 306 mingda berardi ular. Vay suka, yedirdi. Pud etdi, nat yedirdi. Ishonganim yedirdi bo'ladi, ishonganim. Ishonganim yedirdi bo'ladi. Mayli, bu ham bomba chiqadi. Xo'p do'stlar, ko'rib turasizlar, o'yinlar zo'r, lekin ozgina bir shoshib qo'ydik. Kattaroq summaga riskat qildik, ana yutqizib ham qo'ydik keyin. Xo'p, videomiz yoqqan bo'lsa laykni bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Promokodimiz STONY1 ro'yxatda o'tayotgan paytingiz promokod degan joyga STONY1 promokodini kiritsangiz, sizga birinchi depozitingiz uchun 100%, ikkinchi depozitingiz uchun 50% bonus qo'shib beradi. Shu sababli aktiv bo'lib turib, qaysidir dasturni topolmayotgan bo'lsangiz, albatta menga murojaat qilsangiz, uni topib beraman. Hamma dasturlar menda mavjud va tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol so'rashlaringiz ham mumkin. Hisob to'ldirish, chiqarishlarda muammo bo'layotgan bo'lsa ham menga murojaat qilsanglar, qo'ldan keluncha albatta yordam berishga harakat qilaman. Siz BetGames kanalida bo'ldingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.